Bismillahirrahmanirrahim. To'rtinchi bob misol vovuga misol va dira yavdaru va daran ma'nosi kir bo'lmoq yoki inson semizlikdan yuziga dog' tushmoq, yog'li dog' bo'lmoq ma'nosida. Sarfi sag'ir qilib tuslaymiz. Vadiro yavdaru sifati mushabbaha vadirun lam yavdar la yavdaru İdar, liyavdar, la tavdar, mavdirun, midarun, avdaru. Bu yerda bizga yangilik bo'lgan narsa, ismi fa'il va ismi maf'ul o'rniga sifati mushabbaha va zirun keldi. Sifati mushabbahani ma'nosi ismi failniki kabi kir bo'luvchi, kirlangan odam degan ma'noni beradi. Qanday kirlangan odam desa, bu o'zi xohlab emas, yuqorida aytganimizdek, yog'i ko'pligidan, demak, dog'lar paydo bo'lgan odamga nisbatan ishlatiladi, tuslanishi ismi fail kabi. Vadirun, vadirani, vadiruna. Vadiratun, vadiratani, vadiratun. Ana shu bilan tugadi.